to'qimalar. Endi bunda o'simlik bilan hayvon to'qimalarini birgalikda bergan, faqat o'simlik, faqat hayvon to'qimalari haqida o'rganmaymiz. Ikkalasi haqida ham qisqacha hozirroq biz ham ma'lumotga ega emas, egamiz. Shuning uchun xlorinfema, epiderma, periderma, kallinfema, sklerinfema degan ma'lumotlar berildi. Bu atamalar, mana shu mavzuni ichida biz uni joylashtiramiz, qaysi to'qimaga xos ekanligini. Muammoni oxirida aniqlab qo'yamiz. Xo'p. Tuzilishi o'zi to'qima deb nimaga aytiladi? Birinchi savol. Javob. Tuzilishi kelib chiqishi bajarilgan vazifasi bir xil bo'lgan nimalar yig'indisi? Hujayralar va hujayralar aro moddalar yig'indisiga to'qima deyiladi. Qaytaraman. Oson. Qoidacha oson. Tuzilishi kelib chiqishi va bajarilgan vazifasi bir xil bo'lgan hujayra va hujayralar aro moddalar yig'indisiga to'qima deyiladi. Gistologiya to'qimalarni o'rganuvchi fan hisoblanadi. Qaytaraman. Gistologiya hujayralar haqida, ya'ni to'qimalar haqidagi fan, hujayra haqidagi fan, sitologiya hisoblanadi. Ko'p hujayrali organizmlar, ya'ni o'simlik, hayvon, shuningdek odam organizmi ham to'qimalardan tuzilgan bo'ladi. O'simliklarda qanaqa to'qimalar bor, siz sanab berasizlar. Hosil qilish to'qima 1, asosiy to'qima 2, jamg'arish to'qima 3, qoplash to'qima 4, mexanik to'qima 5, o'tkazish to'qima 6. Mana bu 6 ta asosiy to'qimalar. Asosan yirik to'qimalar anchalar. Undan tashqari kichik to'qimalar, to'qimachalar ham bor. Bu kichik kirpida degan to'qimachalar ham bor. Asosiysi mana shu. Hosil qiluvchi, asosiy jamg'aruvchi, qoplovchi, mexanik o'tkazuvchi to'qimalardan biri bo'ladi. Hosil qilish to'qimi ikkinchi nomi meristema deyiladi. Ma'lumot o'rnida aytib ketdik, hosil qilish to'qimi meristema to'qimasi hayvonlarda uchraydi. Hosil qiluvchi to'qimi hujayralar yirik yadroli, yupqa, qobiqli, tirik hujayralardan iborat. Ana shu narsani belgilab olaylik. Ana shu to'qimalarda hosil to'qimasini boshdagi hujayralariga tarif berilgan hujayrasini yaxshi bo'lib olaylik. Qanaqa bo'ladi? Hosil qilish to'qima hujayrasi yirik yadro yupqa qobiq tirik hujayra. Yirik yadro yupqa qobiq tirik hujayra bo'ladi. Xo'p. Uchki hosil qilish to'qima kurtagining ustki qolasizlar. İkinci savol. Qaraylar, ketma-ket savolda. Har birta qator savol shuning uchun ham yaxshilab diqqatroq bo'lasiz, ikkinchisi ham juda kamdan kam. Uchki hosil qilish to'qima kurtagida ustki qolasizlar bo'ladi. Tillisda bo'lsa, bo'lmiz zonasida. Tushunasizmi? Agar daraxtlar uchida, navdalar uchida bo'lsa, ustki qolasida joylashgan bo'ladi, o'sha meristem to'qimas. Ha, illisda ham o'sishi mumkin, mumkin. Illisda bo'lsa-chi, illisda zonalari bor. Qanchasi bo'linuvchi, o'sish turuvchi, o'tkazuvchi degan zonalar. O'shanda qaysi zonasida ekan? Bo'linuvchi zonasida ana shu to'qima joylashgan ekan. Orientirovkasi tushunarli? Agar poyalar uchida bo'lsa, o'sish konusida. Agar ildizda bo'lsa, bo'linuvchi zonasida bo'ladi. Rasm bo'yicha ham asar to'lasdan hosil qilish to'qima hujayralar joylashishi nima bo'ladi? Navdalar uchida joylashgani bor va ildizda joylashgani bor. Xo'p, o'simlikning bo'yiga o'sishini ta'minlaydi. Bu, demak, o'z meristema to'qimasi. Foya va ildizlarning po'stoq fleyma, yog'ochlik kislema orasida yon hosil qilish to'qima kambiy joylashgan. Yaxshilab tekshirib olinglar. Shoshib ketganimiz foydasi yo'q. Kambiy bu yon tomondan yo'g'onlashib, bo'yilga emas, yo'g'onlashib kambiy bo'lishi. Chala foya va ildiz po'stoqning fleyma bilan kislema o'rtasida qanaqa nima joylashgan ekan? Fleyma bilan kislema o'rtasida kambiy joylashgan bo'ladi. Bu yon hosil qilish deyiladi. Yo'g'onlashadi o'simlik. Yo'g'on qilib beradigan to'qima qayerda joylashgan ekan? Kambiy. Fleyma bilan kislema o'rtasida. Xo'p, bu to'qima hujayralari poya ildizlarining halqa shaklida joylashadi hamda o'simlik organlarining eniga o'sishi, ya'ni yo'g'onlashishini ta'minlaydi. Chala ustidan ikki marta qaytarsangiz, xo'p ishlaydi va faras o'yla o'qish kerak. Yoniga qir, o'simlikda faqat uzun bo'lib o'smaydi-da, bo'yiga. Yoniga ham o'sadi, eniga ham o'sadi. Mana bu eniga o'stiradigan narsa nima ekan? Fleyma bilan kislema yog'ochlik o'rtasida joylashgan halqa shaklidagi kambiy agar yo'g'onlashsa, o'sadi. Demak, u eniga o'sadi yoki yo'g'onlashadi. Hosil qiluvchi hujayralar, hosil qiluvchi hujayralardan o'simlikning asosiy qoplovchi, o'tkazuvchi va mexanik va boshqa to'qimalarni hosil qiladi. Nima deyapti desangiz, bitta to'qima boshqa to'qimalarni ham hosil qiladi demoqchi. Hosil qiluvchi to'qima boshqa to'qimalarni ham hosil qilib beradi deyapti. Esangizda bo'lsa, 9-da va o'sak organlari majmui neyronlar bosqichida o'tadi-ku. O'sha o'sak organlardan boshqa organlar hosil bo'ladi.
Jasana. Endi mana bu to'qimada bitta hosil qurish to'qimi ham, boshqa to'qimalar, qaysi to'qimalarni asosiy qoplovchi, o'tkazuvchi mexanik to'qimalarni ham hosil qilishi aytilgan. O'zidan qaysi. Yana bir savol bor. Ma'lumot o'rinda. Hosil qurish to'qimani ham hosil qurish to'qimi bo'lishi mumkinmi? Parazin xematosu jirlar to'qimalar deyilar, misol uchun. U to'qimalarni ham hosil qilgan to'qimalar. Tushunasizmi? To'qimani hosil qilgan to'qimalar bor. Parazin xematosu to'qimalar deyilar. Ular ham boshqa to'qimalarni hosil qiladi. Hosil qiluvchi ham hosil qiluvchi to'qima bular. Tushunasizmi? Boshqa anavi voy osti sanadagi to'qima, o'shalardan ham 5 tasini hosil qilib berish to'qima bor. Bu hosil qilish to'qima, hosil qilib beribdi. Mestim to'qima. Ma'lum joyga yozilmagan, lekin rasm bilan mana bu shuning ko'z bilan qarab ajrata olishimiz mumkin. Bank hujayralariga tarixda 3 narsa aytilgan, o'sha 3 narsani yodlab qo'yasizlar. Ustki epidermis bark eti, ostki epidermisdan iborat. Barkda joylashgan bo'lsa. Poyada joylashgan bo'lsa epidermis flema kislima, ildizda joylashgan bo'lsa epidermis flema kislima. Qaysi o'xshash? Poya bilan ildizga o'xshash, lekin kislimaning joylashishi boshqacha. Ildizda. Xo'p, asosiy to'qima bajaradigan funksiyasiga ko'ra asosiy to'qima bir necha xil bo'ladi. Assimilyatsion to'qima bor va jamg'aruvchi to'qima bor. Assimilyatsion to'qima xilaring xima, yashil, o'simliklarning yashil qismlari joylashgan bo'ladi. Jamg'aruvchi to'qima organik moddalar, suv va havoni jamg'aruvchi, ya'ni assimilyatsion to'qima hujayralar xloroplastlarga ega bo'lgan fotosintez qilish xususiyatini amalga oshiradigan joylarda ko'p joylashgan bo'ladi. Bu to'qima hujayralari organik moddalardan hosil qilinadi, ya'ni anorganik moddalardan organik moddalarni hosil qilardi, avtotrof organizmlarga. Ya'ni avtotrofni ham fotosintez qilishdi. Assimilyatsion to'qima hujayralari yashil banklarda, navdalarda joylashgan deyapti. Jamg'aruvchi to'qima hujayralarida uglevod, oqsil, yog' va boshqa moddalar to'planadi jamg'aruvchi. Bu to'qima ildiz boya, ildiz meva, tugunak, piyoz boshli meva, urug'larda yaxshi rivojlanmagan va ularda ham eslanganimizda ildiz mevalarda demak, oziq moddalarga, organik moddalarga boy bo'ladi, tugunaklar ham xuddi shunaqa. Cho'llarda o'suvchi ayrim o'simliklar poyasi va bargida, masalan, kaktusda suv to'planadi, ya'ni parenxematos hujayralari. Suv va botqoqliklarda o'suvchi o'simliklarda parenxema to'qimalari rivojlangan e'tibor beriladi. Asosiy to'qimaga kirgizmagan, lekin to'qimacha boshlaydiki, asosiy 6 ta asosan 6 ta to'qimasi bor o'simlikda, undan tashqari sekiradigan kichkina to'qimachalari bor. Parenxema to'qimalari qanaqa? Aeros degan havo degan ma'no bildiradi. Va bu to'qima hujayralari orasida havo to'planadi. Qayda? Suvda va botqoqlikda o'suvchi o'simliklar. Qoplovchi to'qima. Qoplovchi to'qima nomidan kelib turibdi, asosiy vazifasi. Qoplovchi to'qima o'simliklarni barcha organlarni tashqi tomondan qoplab turadi. O'simlik organlarini himoya qilish funksiyasini bajaradi. Bu to'qima 3ga bo'linadi. Epiderma, periderma, pustoq. Aytaraman. Epiderma, periderma, pustoq. Epiderma yosh navda, bark va yosh ildizlarni qoplab turadi. Bu to'qima bir qavat joylashgan shaffof hujayralardan tashkil topgan epiderma to'qimasi tashqi tomondan mundan iborat kutikula bilan qoplanadi. Bu suv bug'lanishini kamaytiruvchi moslanishdir. Bark va yashil poyalar epidermisda og'izchalar bo'lib, ular gaz almashinuv va suv bug'lanishida ishtirok etadi. Ko'p yillik o'simliklarning poya va ildizlari epiderma ikkilamchi qoplovchi to'qima periderma bilan almashinadi. Periderma pukak va boshqa hujayralardan tarkib topgan. Pukak siz joylashgan o'lik hujayralardan iborat bo'lib, hujayra qobig'iga yog'simon modda, ya'ni suberin shimiladi. Pukak siz joylashgan o'lik hujayralardan iborat bo'lib, hujayra qobig'iga yog'simon modda, suberin shimiladi. Eski ma'lumotda oddiy. Shuning uchun pukak o'zida suv va gazlarni o'tkazmaydi. Bu xususiyat tufayli pukak o'simlikda yozda yuqori haroratdan, qishda sovuqdan, kasallik tug'diruvchi mikroorganizmlardan himoyalanadi. Pukak hujayrasi orasida yasmiqchalar shakllanadi. Yasmiqchalar siyrak joylashgan tirik hujayralar to'plami bo'lib, ular orasida havo bilan to'lgan bo'shliqlar mavjud. Yasmiqchalar o'simlik poyasini nafas olishini ta'minlaydi. Yozning ikkinchi yarmida tut daraxtida qo'ng'ir rangli yasmiqchalar degan jumla bor.
Demek mana bular nima? Nafas olishini ta'minlab beruvchi yasmiqchalar bular. Daraxt va butalarning tanasi ildizi har yili pukak to'qimasining yangi qavat shakllanadi. Qaytaraman va belgilab qo'yildi. Ana shu bo'yicha ham yaxshi savol, mantiqan o'ylanadigan savollar tushgan. Daraxt va butalarning tanasi ildizlari har yili pukak to'qimasining yangi qavat shakllanadi. Tushunarlimi? Qaranglar, daraxt va butalarda tanasi va ildizida pukak to'qimasining yangi qavati har yili shakllanib turadi, yangilanib turadi. Natijada eski pukak qavatidan hisobiga po'stloq hosil bo'ladi. Po'stloq hujayralar cho'zilish xususiyatiga ega bo'lmaganligi sababli daraxt va butalarning tanasi yo'g'onlashgan sari po'stloq yoriqlar paydo bo'lib boshlaydi. Shuarla, misol uchun daraxtlarga qarasanglar, po'st qanaqa yoriq-yoriqlar paydo bo'ladi. Bu yoriq o'zidan o'zi kelmagan ekan. Ular cho'zilish xususiyatiga ega emas. Shuning uchun ham ichi yo'g'onlashadi va kambi yo'g'onlashgan sari po'stlog'i qanaqa yo'g'onlashmaydi. O'lik hujayralar iborat bo'ladi. Ular yoriqlar paydo bo'ladi natijada. O'tkazish to'qima. Bu to'qim o'simlik tanasida moddalar transportini ta'minlaydi. Bu jarayon poya va ildizning kislema hamda flema o'tkazish to'qima hujayralari orasida amalga oshadi, ya'ni naylar orqali amalga oshadi. Esingizda bo'lsa, o'tgan dastada degan bor edi jumla. Bir-biridan farqi. O'simliklar igna bankli, ammo ochiqligi bilan yopiqligi farqi bor edi. Magnoliya toyfa bilan qarag'ay toyfa. O'sha jumlada o'tkazuvchi suv va unda eriydigan mineral moddalar o'tkazuvchi naylar traxitlar bo'lsa bu ochiq urug'lar o'tkazuvchi naylar bo'lsa-chi bu yopiq urug'li gulli o'simliklar degan jumla bor. Tushunarli? Mana bu narsani yana takrorlagan. Bu yerda mana yana takrorlaman qarang. Yopiq urug'li o'simliklarda kislema o'tkazuvchi elementlar o'tkazuvchi naylar jirinar, flem o'tkazuvchi elektron naylar bo'ladi. Ochiq urug'li o'simlik yoki sporo o'simliklarda kislema o'tkazuvchi naylar traxit. Traxit degan jumlasi ochiq urug'li bo'ladi. Flemaning o'tkazuvchi elementlar elektron naylardan iborat bo'ladi. Xo'p. Flemada elektron nay va elektron hujayralar bo'lib, ular orqali barglar fotosintez jarayoni hosil bo'lgan organik moddalar o'simlikning boshqa organlariga yetkazib beriladi. Endi mantiqan o'ylaydigan bo'lsak, flemada demak organik moddalar, tirik moddalar harakatlanadi, to'g'ri bo'ladimi? Elektron naylar to'g'ri bo'ladi. Kislemada noorganik moddalar, o'lik hujayralar, o'lik moddalar harakatlanadi, to'g'ri bo'ladi. Ajratdingizmi? Flemada organik moddalar, kislemada anorganik moddalar harakatlanadi. Xo'p, mexanik to'qima o'simlik organlariga mustahkamlik tayanch beruvchi to'qima hisoblanadi. Mexanik to'qimaning quyidagi turlari mavjud. Kalliyxema va sklerixema. Kalliyxema tirik, chuziq, qalin qobiqli. Qaytaraman. Kalliyxema tirik, chuziq, qalin qobiqli. Xloroplastga ega hujayralar bo'lib, barg bandida yosh navdalarda tayanch vazifasini bajaradi. Sklerixema o'lik, qalin qobiqli hujayralardan iborat bo'lib, ikki turga bo'linadi. Uzun lub va yog'ochlik tolalari, yumaloq sklerit hujayralari. Sklerit hujayralari yong'oq, olcha, o'rik kabi o'simliklar meva etida qattiq ichki qismini hosil qiladi. Sklerit hujayralar qanday ahamiyatga ega? Desang, bir nima qilish uchun bir tanish bo'lish uchun aytib ketaman buni. Nok deganlaring yeb ko'rganmisiz? Meva etida sklerit hujayralari bo'ladi. Nok degan narsa tosh hujayralar deysiz. Ha? Tosh hujayralar nokta yib ko'ringlar, mehki emasdan qanaqadir bir qattiqroq nimalari bor. Yoki bexir. Uni tosh hujayralar. Bular sklerit hujayralar deyiladi. Tushunarli? Ana bu o'simliklar etida. Undan tashqari, manbada yozyaptiki, yong'oq, olcha, o'rik kabi o'simlik meva etida. Ichki qismini hosil qiladi. Ajratish to'qimalar. O'simliklarda kechadigan hayotiy jarayonlarda turli moddalar hosil bo'ladi. Masalan, efir moyi, kauchuk, nektar, smola, fitosit. Qaranglar, o'simlik har jabhada foydalanamiz-ku. Eng o'zi tabiatda kerak emas, zararli parazit bo'lgan vakilni turib, homo sapiens tamam odam. Eng foydaliligi mana o'simliklar, qaranglar. Keraksiz bo'lgan ajratdi degan narsalar bizga qanchalik foydali. Fitosit efir moy, kauchuk, nektar, smola. Bular hayot jarayon natijasida ajratadigan moddalarlar. Va boshqa ajratuvchi to'qima hujayralarida nar tomonidan tashqariga chiqariladi. Bu moddalar o'simliklarning ta'sirlaridan
hayvonlardan kasallik keltirib chiqarish mikroorganizmlardan himoya qiladi. Gullarning changlanishi mevalarning tarqalishi uchun xizmat qiladi. Yarpiz, evkalipit, zira, marmarak, shtibet, ukrop deysizlar kabi ehtiyot moyi ajratuvchi o'simliklar tabobatda keng qo'llanadi. Nafaqat tabobat, biz yeymiz ham buni. Odam va hayvonlarda epiteli ichki muhit to'qimalari biriktiruvchi muskul va nerv to'qimalari mavjud. Endi o'simlik to'qimalari tugadi, hayvon to'qimalari boshlanadi. Epitel to'qimasi boshiga e'tibor berasiz. Funksional jihatdan qoplovchi epiteli va bezepiteli bo'linadi. Aytaraman, funksional jihatdan, ya'ni vazifasi jihatdan, bajaradigan ishi jihatdan qoplovchi epiteli va bezepiteliga bo'linadi. Chunki o'simliklarni qoplovchi to'qimasi o'sha epiteli. Tushunasizmi? Bu hayvonlarda tashdan qoplab turgan to'qimasi epitel to'qimasi deyiladi. Qoplovchi to'qima hujayralari moddasi juda kam va siz joylashgan hujayralarni oborat. Qoplovchi epiteli organizmni ta'siridan himoya qilish, oziq moddalarni qonga so'rilishi, gaz mahsulotlarini ayirish kabi funksiyalarni amalga oshiradi. Bezli epiteli esa e'tibor beringlar, bezli epiteli nima qiladi ekan? Bezli epiteli hujayrasi hazm shirasi gormonlarni ishlab chiqaradi, himoya funksiyasini hayvon to'qimalarini shikastlanish, harorat o'zgarishi va zararli mikroorganizmlardan himoya qilishda namoyon bo'ladi. Bu vazifasini hayvonlarning tana qoplami, ya'ni teri bajaradi. Teri bezlar, ichki sekretsiya bezi, tashqi sekretsiya bezi. Tashqi sekretsiya bezi va chiqarish naylari bor. Bularning vazifasi, ya'ni bezli epitelini strasiga kiradi ekan, vazifasi qanaqa? Organizmni himoya qilish. Ya'ni tana haroratini doimiy saqlash degan jumla bog'liq 8-sinfda. Tik terlash orqali. Gaz almashinuv funksiyasini o'pka epitelisi amalga oshiradi. Ba'zi hayvonlarda teri ham gaz almashinuvda ishtirok etadi. Misol uchun amfibiyalar. Baqa, qurbaqa teri orqali nafas oladi. Yoki ana yomg'ir sholchang teri orqali nafas oladi. Agar terisi qurib qolsa halok bo'ladi. Shuning uchun ham sinib bo'ladi har doim. Ayirish funksiyasini ayirish organlari epitelisi ham bajaradi. Ichki muhit to'qimalariga biriktiruvchi to'qimalar bo'ladi. Nimadan misol kiradi desanglar, to'g'ay, suyak, pay, qon, limfa to'qimalari biriktiruvchi to'qimalar shakllari, xillari bo'ladi. To'qima suyuqligi yo'q to'qimalarni misol bo'ladi ekan. Ichki muhit to'qimalari hujayralari orasida hujayralar modda ko'p bo'ladi. Qaranglar, havo biriktiruvchi to'qima, siz biriktiruvchi to'qima, to'g'ay, suyak, qon. Qonni ham nimasi berib qo'ydi? Eritrotsitlar, qizil qon tomchalari. To'g'ay va suyak to'qimalar organizmdan tayanch himoya funksiyasini bajaradi. Belgilab qo'yilgan vazifasi bo'yicha. To'g'ayli barlar skeleti to'g'ay to'qimasidan iborat. Misol uchun sizlar kecha aytdikki, plastinka jabralilar deyilami? Misol uchun to'g'ayli. Akulalar va skatlar turkum bor. Urg'ular deysizlar. Qon, limfa va to'qima suyuqligi organizmda moddalar transportini tashishini ta'minlaydi. Qaytaraman, qon, limfa, to'qima suyuqligi. Qon hujayralari eritrotsit, leykosit, trombosit bu qonning shakllik elementlari. Va hujayralararo modda qon plazmasidan iborat. Yog' to'qimasi yog' hujayralaridan iborat bo'lib, hayvon organizmining mexanik ta'siridan va sovuqdan to'lin mosh ketdi himoya qiladi. Zaxira sifatida hujayralarda yog' moddasi to'planadi. Nerv to'qimasi organizmni boshqaruvchi, regulyator qiluvchi ta'minlashini ta'minlaydi degan asosiy to'qima hisoblanadi. Bu to'qima tuzilishi va bajaradigan funksiyasiga ko'ra ikki xil bo'ladi. Ya'ni neyron va neyroglia. Hujayralar aro moddasini tashkil topgan bo'ladi. Neyronlar ta'sirida qabul qilish, tahlil qilish va uni uzatish funksiyasini bajaradi. Neyron hujayrasi tanasi uzun o'simtali akson, istaymiz, biz ta'kidlab o'tganmiz, kalta o'simtali dendritlardan tuzilgan. Neyroglia neyronlar orasida joylashgan kalta o'simtalarga ega hujayralar bo'lib, neyronlarni oziqlantirish, himoya qilish tayanch funksiyasini bajaradi. Bu jumla M8 uchun sizga yozilgan tushunasiz. Bilasizmi? Neyroglia vazifasi, mana bu tomonda yozilgan pastda oziqlantirish, himoya qilish tayanch vazifasini bajaradi degan. Xo'p, muskul to'qimasi qisqarish xususiyatiga ega bo'lib, odam va hayvonlar harakatini ta'minlaydi. Tuzilishiga ko'ra 3 xil muskul to'qimasi farqlanadi. Siliq tolali muskullar, skelet muskullari, yurak muskullari
Ne halde bu işte? Sen kızdan zaten kendin. Sıllık dolar musküller var. Ha? Skelet musküller var var. Yürek musküller var. Sıllık dolar musküller içki organlar. Mesela aş kozan, içki kontan var. Ayrıca organlar divarda bulalı. Skelet musküller baş, gavda, ayaklar. Ama benden ama suyakiler gibi birikken musküller bulalı. Yürek musküller ise yürek ne? Kısarışını tamirleyen musküller bulalı. Xolosa chiqaramiz degan qismni ham o'qiymiz. Ko'p hujayrali organizmlarda tuzilishi, kelib chiqishi va bajaradigan vazifasi bir xil hujayralar biologik sistema to'qimalarga birlashtiradi. O'simliklarda hosil qiluvchi asosiy jamg'aruvchi, qoplovchi, mexanik o'tkazuvchi to'qimalar farqlanadi. Neyronlar tuzilishi bo'yicha tezda savollar kelishi mumkin. Hujayrali organizmlar miyaning qobig'i qayerda, aksoni qayerda, tanasi qanaqa bo'ladi, dentit qanaqa bo'ladi? Skelet muskullarını şekli bir çeşit adıyla, yürek muskullarını itibar verirler. İtibar verirler de, kundalin diyene skelet muskulları diyem, yürek muskulları diyem bu arada. Lekin uzoru bir ekip turda usul kıradı diyen cümle, fakat yürek muskulları da bu arada. Rasmi yaparsın da turu görüşlük bir ekip turu. Görüyorsun da mı? Skelet muskulları ve yürek muskulları okşaş kundalin tağır. Kundalin tağır bu sefer. Skelet muskulları bu arada. Kundalin bulduğumuz yürek muskulları bu arada. Lekin uzoru bir ekip turda usul kıradı bu sefer. Yürek muskulları buradaydı. Ahırda okuyemez digendik. Üstünlük ve hayvanlar kub hücreli yaxud biolog sistemadır. Ularının organizmi kublab hücrelerden tashkil topgan. Bunday sistemalar yaxud qanday amalga oshiriladi. Bu organizm. Organizmlar. Üstünlük ve hayvanlar kub hücreli yaxud biolog sistemasi hisoblanadi. Ular organizm. Ko'plab hujayralar tashkil topgan bo'ladi. Bunday sistemalar yaqin holatda. Masalan, yaqin holatda tirikning tuzilish darajasi holatda bir-birini amalga oshirish. Hujayra darajasi, to'qima darajasi, organ darajasi, organ sistemasi darajasi, organizm darajasi yaqin holatda amalga oshadi. Tirik tirik sarf qiladi.